qarshi barchaga bugungi vlogimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan qarshilarda Jahir Hamidjonov, Abdurahmon Abdullayev, Xurshid To'raqulovlar birga. Bugun sizlar bilan kechki oqshom sayrida Amir Temur xiyobonida bugungi ajoyib vlogimizni birga boshlaymiz. Qanunda birga qolinglar. Bugungi vlogimizni boshladik. Do'stlar, hozir biz Amir Temur xiyoboniga keldik. Turganlarga Amir Temur haykalini yoqlaymiz. Mana shu to'g'ri yurgan holda bugungi vlogimizni boshlaymiz. Ko'ramiz qanchalik o'zgarish, qanchalik atmosfera o'zgargan. Bugungi ko'rib kuzatib boramiz. Buyuk bobomiz Amir Temur 1336-yil 8-aprelda Kesh, hozirgi Shahrisabz viloyatining Xo'jayli qishlog'ida tavallud topganlar. Ular juda ham ko'plab yurishlar qilganlar. Bu natijasida ko'plab davlatlarni fath qilganlar, ya'ni bosib olganlar. Shu so'nggi davlat, ya'ni Xitoyni bosib olishga yurish qilayotgan paytlarida qattiq betob qilib, 1405-yil 18-fevralda vafot etganlar. Amir Temur xiyoboni 1993-yil O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Rustam Abdug'aniyevich Karimov tomonidan bunyod etilgan va u hozirda turistlarni va boshqa insonlarni o'ziga jalb etib kelmoqda. Hozir yangi barpo etilgan o'yingohimiz, sayrgohimiz. Ya'ni xorlik chiqaradigan juda ham ajoyib joy ochildi. Hozir sizlar bilan birga edi, to'g'ri ko'rib boramiz. Mana hozir sizlarga karta sirini ochaman. O'ylaganingizni topinglar. Mana 1 2 3 ichingizda degi bitta kartani toping. O'ylanglar va men uni topaman. Руки смой. Куда поближе сюда. Да, это нормально. Я тоже так. Рандом. Как так вот? Видишь, он все так. Yaxshi keldik. Yaxshi bo'ldik.
I'm a simple man.
Bu joyda juda ham insonlar juda ko'p va bayramlar biz uchun hatto Pakistan, Qozog'iston, Turkmaniston, Amerika, Rossiya do'stligimiz ma'nosi bo'lsa kerak. Butog'ini ko'rib turganda mana o'zbek milliy qo'lda yasalgan ajoyib zirhlarni, bilak yuziklarni guvoh bo'lishingiz mumkin. Shu qatorda o'zimizning milliy to'pimiz ham mavjud. Milliylik matoyimiz shu o'rinda ana ayollarimiz, qizlarimiz uchun ajoyib bo'lib tikilgan. Qo'l san'ati desak ham adashmagan bo'lamiz. Bu qatorda ko'p turganda oy kiyimda juda ajoyib. Nechinchi razm? 30-chi razm oy kiyimi. Bu milliyligimiz, albatta milliyligimiz bu bizning g'ururimiz. Buni doimo har doim aytib kelganman. Juda ajoyib, ya'ni bilganingizda asli O'zbekiston, ya'ni o'zbek xalqini ya'ni qadimdan qanday yashab kelgan. Ya'ni barcha-barchasi mana shuning ichida aks etib turibdi. Qo'lda yasalgan, qo'lda hatto shular qo'lda chizilgan, naqshlar qo'lda chizilgan ajoyib. Ya'ni qo'l mehnati piyolasi, ya'ni o'zbek piyolasi. YouTube. Malayla mana Anor. Anor hozir ma'nosini aytadigan bo'lsak, Anor sevgi ma'nosida keladi. Ha, bu abadiy sevgidek. To'g'rimi? Anor ma'nosi shu-ku. To'g'ri, Anor ma'nosi nima? Naqsha chiziladi Anor. O'sha ma'nosi sevgi, anaqa sadoqat, shaxsiy hurmat degan gap. Yo'q, Anor ma'nosi jannat bo'lsa, jannatdan chiqdim. Ha, olmamidi? Onani qovatga. Olmamidi? Qovatga. Anor jannatga. Ha. Anor jannatga qiyoslangan holda ya'ni yozilib chizilgan ekan. Abdurahmon Abdullayev sizga chiqdi. Mana hozir chiroyli rasmga qarshi turibmiz. Qo'lda chizilgan haqiqiy mana did bilan ishlangan chizilgan rasmlar. Ko'rib tomosha qilinglar mana bir chekkadan. Nimalar o'zgargan shu 1-2 yil davomida? Amir Temur xiyobonida mana juda ham o'zgarishlar kuchli mana ko'rib turganingizda. Ko'plab bir o'yinlar, qiziqarli bir festivallar mana dorbozlar bo'yapti mana ko'rib turganingizda. Qaysi davlat aholisini ko'pincha kuzatib bordingiz? O'zbekiston, turk millatlarini ko'rdik. Çünkü benim gözlerim senden başkasını görmüyor. Muzqaymon sotuvchi do'stimiz bilan birga gaplashamiz. Azgina suhbatlarni olamiz.
Yurtdoshlar, shunday qilib bugungi vlogimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta vlogimiz yoqdi degan umiddaman. Albatta fikringizni yozib qoldiringlar, kanalimizga obuna bo'linglar va like tugmasini bosishni unutmang. Bugungi vlogimiz shunday qilib Amir Temur xiyobonidagi vlogimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga yoqadi deb degan umidda Jo'xor Hamidjonov, Abdurahmon Abdullayev va operatorimiz Jo'xor Zafarovich birga bo'ldi. Xushdi ham gaplaring. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xo'sh, tez unuting. Xo'sh, ketdi.